issiq bo'ldi, rekord darajadagi issiqlar. Lekin sovuq yonaga qoyil qolishimiz kerak, mana shu issiqdan maydonni yam yashil holatda olib chiqa oldi. O'yin boshlandi do'stlar, Bunyodkor ko'k rangli libosda, sovuq yon esa oq qora. Asosan oq rang ustunlik qiladigan libosda harakat qiladi. Jamoalar tarkibini tanishtirib o'taman. Sovuq yonadan boshlayman. Mezbonlar ekranimizning chap tomonidagi darvozani birinchi bo'limda himoya qiladi. Jamoa darvozaboni 27-chi raqamda Milan Mitrovich. Himoya chizig'i e'tibor qaratamiz. Hozir mana bu yerda Bunyodkor hujumga o'tyapti. Francis Narxga to'p yetkazib berildi. Vaziyat xavfli tus olishi mungkin, chunki Narxda dribling ancha yaxshi. Avazbek Olmasaliyev bilan Farhod Mirahmadov bilan vaziyatni rivojlantirmoqchi edi, lekin ko'ngildagidek chiqmadi. Himoya chizig'i 4-2-1-3 sxemasini tanlagan Ulug'bek Baqoyev. Juda ham himoyaviy uslub emas bu. O'ngdan chapga qarab sanayman. 7-chi raqamda Shahboz Jo'rabekov, 2-chi Sardor Qulmatov, 93-chi Marko Kalakovich, 31-chi raqamda Luka Chermel. Yarim himoya zonasi 6-chi Iskandar Shayqulov, 77-chi raqamda Daniel Nasriddinov harakat qiladi. Hujum chortida 12-chi raqamda Xislat Xalilov, ijodkor futbolchi va oldingi chiziq vakillari. Oldingi chiziqni kuchaytirdi. Bir tomondan bittagina o'zgarish bo'lsa-da, bu o'ng qanotda Javohir Qahramonov, Qahramonovni hamma biladi, hozir ko'rib turibsiz, 19-chi raqamda harakat qiladi. Chap qanotda jamoa sardori, nafaqat Jizzax, balki o'zbek futbolining yorqin nomlaridan biri Jasur Hasanov harakat qiladi. Eng oldingi chiziqda 17-chi raqamda Husniddin G'ofurov. G'ofurov yangi kelib qo'shildi o'zbek futbolidan. Yaxshigina xabardor. Hozir standart vaziyatni kuzatamiz. Hasanov ichkariga to'pni yetkazib beryapti. Xavfli vaziyat, himoyachilar birinchi bo'ldi. Bunyodkor himoyachilari xavfni bartaraf etdi. Adashmasam bu Davron Ergashev edi. Navbatdagi standartga ega bo'ladi Jasur Hasanov va uning jamoadoshlari. Burchakdan to'p o'yinga kiritiladi. Uchrashuvning 2-chi daqiqasi yakunlanib boryapti. Zo'g'diyona birinchi burchak zarbasini amalga oshiradi. Javohir Qahramonov darvoza yaqiniga zarba berilyapti. Mana bu yerdan chi xavfli bo'ldi. Zo'g'diyona himoyachisi Luka Chermelning bosh bilan yo'llagan zarbasi, lekin darvozaga aniq bormadi. Husniddin G'ofurov Neftchidan olindi, xarid qilindi. Husniddin G'ofurovning iste'dodiga menimcha hech kimda shubha yo'q. Faqat Ulug'bek Baqoyevning uslubiga tusha oladimi degan so'roq bor. Chunki Husniddin bo'shliqlar talab qiladigan futbolchi. Bo'shliqlar berilsa, juda katta tezlikda oldinga o'tib, tezkor futbol tarafdori hisoblanadi, oldinga o'tib xavfli vaziyatlar yarata oladigan futbolchi. Pragmatik uslub tarafdori bo'lgan Baqoyevning uslubiga qanchalik tushadi, uning qo'l ostida qanchalik o'ynab keta oladi, endi bu yog'iga kuzatamiz Husniddin G'ofurovning holatini va uning tajribasiga, uning mahoratiga hech kimda menimcha shubha bo'lmasa kerak. Vaqtida, hattoki Kuper davrida ham terma jamoamizga jalb etilgan futbolchi hisoblanadi. Jamoa sardori Jasur Hasanov, jamoa bosh murabbiyi Ulug'bek Baqoyev. Bunyodkor tarkibini eslatib o'taman, mana bu yerda Davron Ergashev qo'pol ishlatdi. 2-chi qavatda bo'lgan to'p uchun kurashdi. Raqibiga nisbatan qo'pol o'ynadi. Bunyodkor tarkibi 91-chi raqamda darvozada Zafar Safoyev, himoya 4-1-3-1-1 sxemasi. O'ta murakkab sxema Karpenko tomonidan. Ko'ramiz, o'yinda qanchalik bu o'zini oqlaydi. G'ofurov to'p uchun kurashdi. Katta ehtimol bilan aynan uning o'zidan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Xuddi shunday bo'ldi. Mana Husniddin e'tiroz bilan yon hakamga qarayapti. Muzaffar Olimjonov 29-chi raqamda o'ng qanot himoyasida, markazda Davron Ergashev 4-chi va uning oldida 6-chi raqamda Avazbek O'lmasaliyev harakat qiladi. 17-chi raqamda chap qanot himoyasida hujumkor himoyachi Farhod Mirahmadov harakat qiladi. Yarim himoya tayanch zonasida to'g'risi Umarali Rahmonaliyev qo'yildi. Rahmonaliyev o'tgan turda qahramon bo'ldi. Ikkita to'p kiritib, Paxtakorga qarshi o'yinda g'alaba olib berdi jamoasiga va bitta penaltidan ham foydalana olmaganligini ko'pchilik eslay olsa kerak. Bunday futbolchilar Sovuq yonada ham bor. Qizilqumga qarshi bahsda Shohruz Norxonov xuddi shunday ishni amalga oshirgandi. Sog'diyonaning hujumi, Hasanov chap qanotda, chap qanotda Hasanovga to'p tushdi degani xavfli degani, chunki mana bunday vaziyatlarni yarata oladi Jasur. Original qaror bilan o'ziga xos uslubda